Assalomu alaykum hammaga. Biza navbatdagi ko'mir qatil xonadonimizga keldik. Bu xonadonimiz Bag'atda ekan. Bag'atni Atov degan yerinde ekan. Shu yo'lni bo'yida ayna. Ko'kterak ko'chasi 2-uyga keldik. Bu xonadonimiz bizlarga bir 15 kun oldin murojaat etmadi. Bugun bitirib topshirdik, Xudo xohlasa. Bu xonadonimizga 9 yere batareya qo'yildi. 11 точка bo'ldi. Inshaalloh yine demir sistemada qo'ldan kelgancha akkurat etib o'tirdik. Bu xonadonimizga 32 million 600 ming so'm pul chiqdi. Hamma ishlari o'zlarimizdan bo'ldi. Inshaalloh yine demir sistemada qo'ldan kelgancha akkurat etib ishlaganmiz. Kime shuningdek отопление lik xizmatlari kerak bo'lsa, ekrandan nomerlarga bog'lanaverasizlar. Shu videoni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz bo'lsa, like bosib, подписка bosib qo'ysangizlar, Xudo xohlasa, inshaalloh chiroyli отопления larni ko'rsatib boraveramiz. Inshaalloh meni bu taraflar ham inshaalloh qo'ldan kelgancha akkurat etib ishladik. Ortgan vajlarimizni qaytarib oldik. Qolgan vajlarni Xudo xohlasa o'zini yana ishlatdik. Inshaalloh meni qo'ldan kelgancha chiroyli etib ishladik. Qani, uka, bir minut qaraver inshi. Yana kotelimiz ham 70 gradusda turibdi. Inshi kotelni mo'risini ushlaversang, mo'risi bilan bergisini ushlaver, qaysisi issiq ekan? Qaysisi issiq? Bergini ushlab turib bilasanmi, kichkinani, podash turbani? Issiq, to'g'rimi? Qo'ling pishadi. Berginda pishmay turibdi axir, to'g'rimi? Ena hamyurtlar ko'rib tursalar, ena bu turbani ena xohlagancha ushlayveramiz, ena pishib turg'oyu. Ena bu turbada ena odamni qo'li pishadi ena. Bergi turba issiq. Bu degani kotel ishlash sifati yaxshi. И tejamkor kotel, Xudo xohlasa. Kotelimiz ena ishlash jarayoni ena. Shunday etib qo'ldan kelgancha akkurat etib ishlaganmiz. Kime shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandan nomerlarga bog'lanaverasizlar. Bu xo'jaligimiz ikki joyidan buyuradi. Orqa joyi 12 yere batareya qo'yildi, 14 точка bo'ldi, 38 million necha so'm pul chiqdi unga. Bu joyini 32 million 600 ming so'm. Kime shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandan nomerlarga bog'lanaverasizlar. Uka, shu batareyani ushlaversang, ishini oxirgi batareyasi yana. Bu ham qo'l pishirami? Esa uka, shu отопление ga 1 yilgacha garantiya, nav kamisi bo'lsa bemalol murojaat etaverasizlar, yaxshimi? Yana hamyurtlar ko'rib tursalar, garantiyasini ham, kafolatini ham shu videoni o'zida hech yerni montaj etib qirqmasdan hammasini qo'yib boryapman. Keyingi videolarimiz Bag'atda, Gullanda bo'ladi, Xudo xohlasa.